Bismillahirrahmanirrahim. Bugün 4 yanvar. Assalomu alaykum azizlar. O'tgan safargi Abror Muxtor Aliga, Abrorjon domlaga qilgan gapirgan gaplariga, xatti-harakatlariga qo'limizdan kelgancha baho beruvdik. Lekin hayot shunaqa ekan, ko'pchilik tushungan narsani ba'zilar ataylab tushunmaslikka olar ekan. O'tgan safargi chiqishlarimda juda ko'p kommentariyalar yozdim. Yaxshi gaplar, juda iliq gaplar yozgan barchangizga tashakkurlar bildiraman. Demak, biz ko'pchilikmiz. Haqiqatni ko'radigan insonlar juda ko'p. Buning uchun olim, akademik bo'lish shart emas. O'qigan domla yo mulla bo'lish kerak emas. Halol inson, vijdonli inson bo'lsa bo'ldi ekan. Kim qaysi tomondaligini tushunib olar ekan. Endi hozirgi chiqishdan maqsad shu Abrorjon domlani to'xtamay 3-4 ta chiqishlarini, undan keyingi bo'layotgan muzokaralar, bir-birlari bilan bahslar, uni orasiga qo'shilib ketgan har xil odamlarni ko'rib qolib, chiqishni tayyorlashga ahd qildim. Bu birinchi qismi. Sababki buni tushuntirish berib o'tib ketishni lozim topganim uchun shu videoda murojaatnomani tushuntirishga harakat qilyapman. Endi gap oldingida aytib o'tganimdek, Abrorjon domla haqiqatda keng fikrlaydigan, ko'p narsani o'qigan inson bo'lgani uchun men o'tgan safargi birinchi shu Gulira'no to'g'risida qilgan videosini qayta yana ko'rdim. Gap qayerdan boshlangani, nima mavzu ketgani, qayerda Gulira'no to'g'risida to'xtalib, qayerda dayuslar to'g'risida gapirganini diqqat bilan nima deganini eshitib, xulosa qilib, qayta ko'rdim. Endi Abrorjon domla yaxshi biladi, matn tahlili degan narsa bor. Kimdir masalan nimanidir gapirsa, uni tahlil qilishni boshlanadi. Bu tabiiy holat. Masalan, men hozir chiqayotgan chiqishimni ham kimdir olib tahlil qilishni boshlaydi. Endi matn tahlilida kirish so'zi bor. Bu ham kitobdagi narsa. Kirish so'zi, misollar va uni oxiri yakuni ham bor. Abrorjon domla shuni yaxshi bilgani uchun u nafaqat madrasada o'qigan. U hattoki jurnalistika nimasini tugatgan o'zimizda Toshkentda. Shuning uchun ko'p gaplashgan, ko'p suhbat qilgan odamlar bilan imomlik qilgan. Demak, nutqi yaxshi rivojlangan. Bundan tashqari u bizda psixologiya va parapsixologiya degan fanlar bor. Shularni ham o'zlashtirgan. Nimaga buni aytyapman? Odamda psixologiyasini osongina mana muloqot bo'layotganda Abrorjon domla juda ko'pi bilan muloqot qilyapti. Ozginadan uni jig'iga tegib qo'yadi. U odam ko'pchilik, hamma ham emas, ko'pchilik buni boshqacha qabul qiladi. O'zi to'g'ri qabul qiladi, chunki unga kelib tekkani uchun. Jahli chiqib, qattiqroq gapga aytishni boshlaydi. Shundan keyin Abrorjon domla aytadi, "Ana ko'rdinglarmi?" deydi. "Men bular bilan madaniy muloqot qilyotgandim. Men tushuntiryotgandim." Bir tomondan u haq bo'lib chiqadi. Lekin bu yerda tanganing ikkinchi tomoni bor. Ko'pchilik u bilan bahsga kirgan odamlar o'zini fikr qarashi doirasi bo'yicha, ilmi bo'yicha, ayniqsa bu islom dini masalasida Abrorjon domlani bemalol professor desak bo'laveradi. Unga
yengilishi oldindan mo'ljallangan narsa. Sababki u unaqa notiq emas, unaqa tushunchani bilmaydi. Va shu to'g'rida uni jahli chiqib, unga gapiradi. Keyin bu aytdim-u deb turib auditoriyasiga mana ko'rdinglar deydi. Auditoriyasi to'g'ri qabul qiladi. Ha, Abrorjon domla tushuntirmoqchi edi, bu o'zidan ketib uni so'kliga o'taveradi. Xuddi shunaqa narsani o'sha birinchi chiqishida aytgan. Ya'ni men deyapti, ramziy ma'noda aytyapman, petitsiyachilar deyman deyapti. Gapni boshida avvalo Hindistonda bo'lgan bir hindistonlik yosh shayx bor ekan, bir ateist bilan qilgan bahsida yutib chiqqani, biz ham xursandmiz bunga. Uni yutib chiqqanidan u ateistga tushuntirib qo'yib, uni orqasidan qancha odamlar islom diniga kirayotgandan albatta xursandmiz. Hozir Hindistonda harbiy maxsus kuchlari uni ushlab qamab qo'yishibdi. Allohim panohiga olib, tezroq oila bola chaqasi davriga yorug' yuz bilan chiqib ketsin. Mushkullarni Alloh oson qilsin. Abrorjon domla shundan keyin mana deyapti, bizda petitsiyachilar, men o'zim aytaman deyapti, petitsiyachilarda deb aytaman ramziy ma'noda shunaqa odamlar bor deyapti. Tushunmagan odam petitsiyachi nima deganini, yomon ekanda Abrorjon domla mashina deyapti deb tushunib olish mumkin. Petitsiya bu oddiy mana kirib Google'dan ko'rsak ham bo'laveradi. Jamoaviy, masalan, fuqarolarni bir qancha fuqarolar yig'ilishib hukumatga talabnoma, so'rovnoma yo iltimosnoma kiritishi bu yoziladi. Bu yerda har bir fuqaroni, endi u 10 kishi yozgan narsa emas, u yerda kamida belgilab qo'yilgan 100 ming kishidan kam bo'lmasligi kerak yo 50 ming kishidan. Petitsiyani juda ko'pchilik ma'qullab qo'l qo'yish, birorta petitsiyalarga 20 ming odam ham yetadi. Endi bu birinchisi. Ikkinchisi, Abrorjon domla bilmaydi shekilli, bizni davlatimizni o'zi mening fikrim degan dastur chiqargan. Shu petitsiyani elektron varianti, petitsiyani masalan men yozaman. Qanday? Masalan, Andijon shahrida bitta bog' buzilib ketyapti. Men shuni mening fikrimga, mana bog' buzilyapti, bu bog'ni asrab qolish kerak, bu yerga kimdir uy qurib olmoqchi deb, shundan keyin 15 mingta, 20 mingta odam shunga elektron tarzda ma'qullaydi. Shu petitsiya hukumatga yetib boradi. O'zini belgilangan vaqti bor, 1 oymiki ko'rib chiqadi. Albatta ko'rib chiqadi va o'sha narsaga o'zini fikrini bildiradi. Petitsiya yaxshi narsa. Qachonki bizni prezidentimiz o'zi aytgandek, bizni qonunlarni xalqdan olish kerak. Qonun xalq tomonidan yaratilishi kerak. Ya'ni biz ko'pchilik bo'lib turib, bo'layotgan o'zimiz shahrimizga, vatanimizga qandaydir ekologik masalada yo bo'lmasa mana korrupsiya masalasida boshqada o'zimizni fikrimizni, taklifimizni yo bo'lmasa talabimizni bildirishga haqqimiz bor. Konstitutsiya orqali bizga berilgan imtiyoz. Shundan foydalanishimiz mumkin. Nimaga petitsiya qilding demaydi. Faqat u yerda o'zini shart-sharoitlari bor, haqorat qilish mumkin emas. Talabnomani to'g'ri qilish kerak. Keyin bir marta berilgan petitsiya qaytarilsa, ikkinchi marta berila olmaydi. Shuning uchun petitsiyani iloji boricha qonun asosida yozish kerak. Chiroyli bo'ladi. Endi Abror domla petitsiyachilar deyotgani boshqa bu yerdagi uni muxlislari bu petitsiya yomon narsa ekan degan narsaga olib keladi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, Abrorjon domla o'zini chiqishida aynan Guli Ra'no boshqa narsani boshlanishi.
Keyin petitsiyaga o'tdi. Petitsiyaga o'tish mobaynida ishni davlatni ma'lum bir davlatimiz o'ziga yo bo'lmasam ichki ishlar tizimiga shunday hujumlar bo'lyaptiga olib boryapti-da. Bu bor narsa o'zi ko'rsatyapti. Buni orqasidan misol tariqasida Guli Ra'noni o'rtaga chiqaryapti. Mana shunaqa bo'ldi, men kuzatmasdim. Endi kuzatdim, men fikrimni bildiraman deyapti-da. Xuddi o'sha yerda fahsh va zinoda ayblab ketyapti. Silliqqina qilib, chiroyli qilib ayblab ketyapti. Bu meni nazdimda. Abrorjon domla, yaxshilab eshitib oling meni gapimni. Bizda qonunan davlat bilan din ajratilgan. Sizni o'zingizning fikringiz, u o'zingizda ushlab qolasiz. U fikr bilan boshqalarni chalg'itishga urinmang. Voy mana bo'pti. U yerda bo'layotgan voqeani yana bir bor aytib ketyapman. Kim tushunmagan bo'lsa tushunib olsin. Ichki ishlarda Furqat tumanining ichki ishlar boshlig'i yo uni o'rinbosari ikkosidan bittasi, chunki boshqasi bo'lishi mumkin emas, shular jazolandi. Guli Ra'no bilan soliqchini xususiy nima desa bo'ladi, ularga berilgan o'zlarini vakolatidan tashqariga chiqib turib, ularni uyi endi. Bu soliqchini uyi. Soliqchi o'zini uyiga xohlagan odamini xizmat uyi bo'lsa ham taklif qilishga haqqi bor. Shu yerga kelyapti, o'zi bir devor yashar ekan. U yerga 11 ta odam kelyapti. 2-3 ta oper kelsa bo'ladigan ish. Kameralar bilan kelyapti. U narsani ashirda kameraga olishyapti. Uni Guli Ra'no emas, soliqchi emas, boshqa 3-shaxs emas, ichki ishlar xodimlari bo'layotgan voqeani, bo'layotgan tahqirlashdi. Shu yerda o'zlari syomka qilyapti. Birov majbur qilgan yo'q ularni syomkaga. Ular yaxshi tushungan ashirda nima qilishini. Qonun doirasidan chegaradan chiqib ketganini bilishgan, lekin to'xtashmagan, chunki kimdir buyruq bergan. Shu masala bo'yicha sudning hukmi bilan boshlig'i bilan o'rinbosari qamalyapti, jazo olyapti. Demak, sud juda to'g'ri topyapti. U yerda aytmayapti sud, nima xolasa qilishaver. Qanday tushunsa bo'ladi hozir shu gapni? Men uyimda tinchgina o'tiribman. Meni ostonamga kelsa, ostonamga order ko'rsatib keladi. Mana shunaqa siz oldingizga keldi. Yo taklif qiladi telefon qilib. Taklif qilsa, meni haqqim bor. Men nimaga men suhbatga borgim kelmayapti. Bu taklif. Lekin siz ustingizda ariza bor. Kelmasangiz bo'lmaydi desa, unda ikki xil yo'l bor. Xohlasang menga nima jo'natasan, uyimga keladi, olib qo'limga, keyin boraman advokatni olib. U yerda hech qanaqa unaqa ish yo'q. Abror Muxtor Ali shu yerda aytib ketyapti. Bular administratsiyani narusheniya qilgan deyapti. O'zi gapi bilan. Menga qarang Abror domla. Ular hech qanaqa administrativ xatolikka yo'l qo'ymagan. Ular jinoyat qilishgan. Jinoyat qilganini isbotlovchi dalil bu sudning hukmi bo'ladi. U yerda sudyalar nima, birodar Ali nima qilgandan qilibdimi? Yo'q, sud to'g'ri topgan jinoyat qilganini. To'g'ri topib turib, qolganiga ham u yerda 9 tasi emas, men 9 tasini nima qilmadim, lekin xonaning ichida kamerachi yana 4 kishi, menimcha hozir esimdan chiqib bor edi. Ulardan 2 tasi kamerachi, yana 2 kishi aktiv asherda harakat qilgan tahqirlashga. Siz bu narsani oddiy holat qanday bo'lsa, mana sizga tushuntiribman. O'tgan safar Otabek Jo'rayevdan so'radingizmi? Prokuratura bilan ichki ishlarning vazifasi to'g'risida. Men sizga yaxshi tushuncha berib qo'yay bu to'g'rida. Ichki ishlar xodimlarining vazifasi jamoat tartibini saqlash bo'ladi. Borib so'rab oling. Jinoyatni oldini olish bo'ladi. Jinoyat bo'lgan bo'lsa, uni ochish va xalq o'rtasida boshqa fuqarolar profilaktika ishlarini olib borish bo'ladi. Bu nima degani? Profilaktika inspektori deb bekarga aytilmaydi. Uyma-uy yurib, odamlarni o'rganib,
qamalib kelgan odamlar bo'ladi, yo bo'lmasam ichkilikka ro'ji qo'ygan odamlar, har xil elementlar bor. Shular bilan suhbat o'tkazib, manaqa qilmayman, qonunni buzasan, bu profilaktika bo'ladi. Siz tushunib oling, o'tgan safar huquqni himoya qiladi. Siz bilib oling, kim huquqni himoya qiladi degan odamlaringiz huquqni buzishyapti borib. Siz ko'rmayotgan bo'lsangiz, xalq ko'rib turibdi. Siz o'zingizdan o'zingiz chiqib turib, davlatchilikka hujum qilyapti. Esiz bormi? Bizda maxsus xizmat xodimlari bor. Davlatchilikka hujum qiladiganlarni darrov burab qo'yapti. Yo ko'rmayapsizmi? Birinchidan siz hech qachon bir ichki ishlardimi yo huquq tartibot organlarini haligi tadbiriga tushmagansiz shekilli. Mana uni aybi bor, o'zi meni aybimni ochib berlar deb yig'layapti deb. Siz ashlaqa paytga tushib qoling-a. Makillab qolasiz, og'zingizdan chiqmay qoladi. Hozirgi bilag'onligingiz, hali nima desa, aratirligingiz esingizdan chiqib ketadi shunda. Sababki ichki ishlar xodimi kirgandan keyin любой odam cho'chishni boshlaydi. Nimaga? Ular ham bekardan bekar kelmaydi. Ularda ham vaqti yo'q. Faqat qanaqadir bir shunaqa insonlar bor, o'z mavqeidan foydalanadi. Suiiste'mol qiladi o'zini vakolatini. Mana nimadan qo'rqish kerak? Hozir siz bunday o'ylab ko'rsangiz, Ichki ishlar vazirligi tizimida 50 ming, 60 ming kami odam ishlaydi. Shuncha odamning ichida baribir kimdir xato. Mana oddiy narsa, Toshkent viloyatida aniq joyi esimda yo'q. Ichki ishlar xodimi Nexia 3 rusumida odamni urib yuborgan. Keyin shu odamni olib borib suvga tashlab yubordi, deyapti. Jinoyat izini yashirish. Siz hali mardlik to'g'risida gapirdingiz-ku, mana mard bo'ladi. Mardlikmi shu? Odamni urib yubordi, balki bu ash paytda o'lmagandir. Ash paytda tirik edi, balkim. Uni shart olib borib turib suvga tashlab yubordi. Jinoyatni, huquqni, odamlarni jinoyatni oshkor qiladigan ichki ishlar xodimi o'zi jinoyat qilib, o'zi jinoyatini yashirishga urindi. Olib kirib qo'yildi. Endi o'lik istalyapti. Bunaqadan qancha? Mana polkovniklar qamalib ketdi ichki ishlar tizimida. Nomi chiqqan edi. Har bir tizimda 5 qo'l baravar emas. Har xil odam bo'ladi. Mana buni siz nimaga siz bilan shug'ullanishmayotganiga hayronman. Sen nimaga davlatchilikka buryapsan? Sen tushunmaysan, sen hattoki suddan ham ustun qo'yib o'zingni nimayini gapiryapsan. Sizni gapirgan gapingiz mana shu narsalarni faxsh tarqatganlar dayus bo'ladi deganingiz albatta tegadi Sirojiddin mediaga, yana kim Otabekka, boshqasiga nimaga tegishini aytaymi? Ularni kasbi shu. Ular borib turib, qayerdadir, qanaqadir fuqarolar murojaat qildi deylik. Mashnaqa oldi, yordam beringlar desa, nima bo'ldi deb boradigan, buni kasbi. Tushunyapsizmi? O'zini kasbini sidqidildan bajaryapti, borib turib deyapti, hech nimalarni nima qilmayapti. Guliranoga ham aytyapti, gapiring deb. Ichki ishlarni boshlig'i xodimlariga ham beryapti mikrofonni. Gapiringlar, gapinglar bo'lsa deb. Bittasi gapirib, ikkinchisi gapirmasa, o'zlarida ayb. Eng qizig'i, shu 9 ta xodimni hammasini telefoni yo'qolib qolyapti. Hammasini telefoni birdaniga yo'qolib qolyapti. Gulirano aytayapti, hammasini telefoni yo'qolib qoldi. Siz shunga ishonasizmi? Chiqib gapiring, men ishonaman, rostdan shunaqa. Siz ayol kishini zinoda ayblab bo'ldingiz. Sizda haqqingiz yo'q. Shuni orqasidan bitta bloger chiqib olib turib, rosa so'kinib ayol kishini haqorat qilib, uni erini, qolganlarni haqorat qilib, juda qattiq gapiribdi. Buni orasida hozir Abror Muxtor Aliyni bir chekkaga qo'yib turaylik, aziz o'rtoqlar. Buni orasida Shuhrat Esonovmi degan bloger shu ishlarga qatnashgan. Men u bolani yomon demayman.
Faqat chiqib yana bitta bloger bilan Hamidjonmi degan bloger bilan chiqib turib deyapti. Men Sirojiddin akaga ishonaman deyapti. Otabekka ham balki ishonaman, ular bizda fleshka bor deyapti. Mana shu bo'lgan tasvirlarni ochiq oydin ko'rsatib beradigan bo'lgan holatlarni bizga ichki ishlar xodimi ashillar bittasi taqdim etgan deyapti. Sirojiddin aytayotgan Otabek bilan bizga ko'rsatinglar deyapti. Nimaga desa, chunki biz birovni nohaqdan qamalib ketib, keyin bizga har xil la'natlar bo'lishdan qo'rqamiz. Menga qarang uka, qo'rqadigan bo'lsangiz nima borasiz u yerga? Sizni chaqirmaganman. Siz o'zingiz xohlab bordingiz, o'zingiz xohlab reportajlarni qildingiz, kontentni qilyapsiz. Ha shundan qo'rqsangiz indamay o'chirib qo'ying bo'ldi, dars qilmay qo'ying. To'g'risida nima qilasiz? Sizni birov eslamaydi ham. Qani Shuhrat Esonov mana shu yerda qilyaptimi? Yo'q. Ha desa aytib berasiz, men hozir mana shu mavzudan chetga chiqdim. Ona tomonda hozir ikkala tomonni ham bo'lmayman, oxirigacha kutib turaman. Bo'ldi. Yo'q. Shunday jonli yo'yin qilyapti-da, jonli yo'yinda biz haqiqatni bilishimiz kerak. Haqiqatni uka avvalo haqiqat Allohda. Endi sud hal qiladi. Ungacha sabr qilib kutib turasiz. Agar aralashib qolib, noto'g'ri aralashgan bo'lsangiz, hozir borib uzrini ashlardan so'rab olavering. Lekin sizni chiqishingizdan keyin Abror Muxtor Aliyev mana bolani deyapti. Vijdoni bor ekan. Vijdon bo'lsa, birinchidan u yerga bormaslik kerak. Borgan bo'lsangiz, shularni qilgan bo'lsangiz uka, ha xo'p, endi vijdoningiz qiynalib, boshqa ishlar bo'lmasin deb indamay qo'yavering, bormay qo'yavering. Chunki ikkitasi qilgan ishlariga, jinoyatiga jazoni oldi. Sud hukmi yakuniga yetdi. Bo'ldi, sizni hech qanaqali nimangiz yo'q. Bu 9 tami, 5 tami qanchasini endi ish ko'rilyapti. Qatnashmasangiz siz u yerda yo'qsiz. Buni chiqib odamlarga gapirib tushuntirishni hojati yo'q. Ana boshqa ishlar bilan shug'ullanibsizlar, shu ishlarni olib ketaverasiz. Lekin uka, sizni men yomon odamman deb bilmayman, umuman bilmayman. Shuning uchun faqat shu chiqishda indamay chiqmay qo'ysangiz bo'laveradi deb gapiryapman. Endi Abror Muxtor Aliyni yana bir gaplariga kelsak, mana o'zi aytyapti, bular dayus. Menga qarang Abror domla. Dayus nimaligini siz yaxshi bilasiz. Endi u aytyapti, men o'qigan kitoblarda bilganim shu. Shunaqa dayuslikdan nasibasi bor deyapti. Ha bo'pti, bu sizni o'zingiz shaxsiy fikringiz. Lekin siz fatvo chiqara olmaysiz. Siz aniq dayus deb uni e'tirof qilib, uni dayus deb atalishga sizni haqqingiz yo'q hozir. Sababki biz hammamiz oddiy bandamiz. Gulirona ana qildi, mana qildi deb turib, hozir bizni fuqarolarni ikkiga ajratayotgan aynan siz bo'lasiz. Aynan siz, hech kim aytmaydi bungacha. Davlatga qarshi, tizimga qarshi hujum qilyapti deb. Sizdan chiqdi. Sizdan chiqib turib bu yana yoyilishni boshlayapti. Shunga hayronman. Siz kimni tegirmoniga suv qo'yasiz? Sizni qiladigan ishingiz, mana men agar islom dinini qo'limdan kelgancha tushunishim, fahmim yetgancha bo'lsa, bu insonlarni, musulmonlarni bir-biriga mehribon qilish, yaqinlashtirish, ularni mo'min musulmon bo'lishiga yordam qilish, bir-biriga ehsonlar qilish, bir-birini qo'llab-quvvatlash, bir-birini ajratish emas. Mana ko'rdinglarmi, biz bu tarafdamiz, senlar u tarafdasan. Kim biladi hali? Kim qayerda qolib ketishini? Allohning o'ziga ayon. Siz hech qanaqasiga nima? Sizni Shuhrat Musayev aytgani rostdan ham to'g'ri. Aka, siz islom dinini mukammal bilasiz, juda yaxshi bilasiz.
o'qigansiz. Shuning uchun shu to'g'rida tushunchalar bering. Mana o'zingiz aytayotgan 400 ta farzandimni o'qityapman. Shular bilan shug'ullaning. Nima qilasiz? Bekarchi ishlarga aralashib, odamlarni ikkiga ayirib, sizga shu gaplarni gapirmadi. U Shuhrat qattiqroq ham gapirardi. Hurmatingizni qilib rostdan gapirmadi. Sizni qilayotgan ishingiz bo'lsa, osongina odamlarni ikkiga bo'lib tashlaysiz. Sizni chiqishlaringizdan keyin boshqa bloger chiqyapti-da, bular rostdan ham dayus deyapti. Undan tashqari shuncha odamlar shunga quloq solyapti. Fakt yo'q. Biz ko'rgan videoda ular kirib kelishdi, yalang'och holatini ko'rdik, keyin video kesib tashlalyapti qanchadir vaqt. Yo'q endi. Gulirani kiyinganini ko'ryapmiz. Kiyingan holatda turibdi. Uni o'rtasida nima bo'ldi? Asha ayolda aytganicha uni tahqirlab, urib, boshqa o'ga asha fleshka rostdan bo'lsa nima qiladi? Shularni men Sirojiddin media bilan Otabek Jo'rayevga ham ashuncha kuzatuvchilari bor. Haqiqatda bas million bo'lmasa ham bittasida 800 ming, bittasida 600 ming kuzatuvchisi bor. Podpiska bo'lgan. Ularga u yolg'on gapirolmaydi. Qanday yolg'on gapiradi? Yo'q narsani bizda mana shu narsani isbot dalili bor deyapti. Ertaga ular Abror Muxtor Ali siz ham tupurga ko'rishadi odamlar. Nimaga yo'q narsani odamlarni aldash deydi? Shu sababli Abror domla sizga yana bitta tushuntirish beraman. Xohlasangiz tushuning, xohlamasangiz olmang. 5-6 ta bloger mana qilyapti, ana qilyapti, bular manaqa. Siz hali blogerlar bilan rostakamiga bitta jangga kirishganingiz yo'q. Yaxshilab meni gapimni eshitib oling. O Makarenko masalasida jazoingizni oluvdingiz. Undan keyin ayollar kaltaklanishi to'g'risida nima qilib uzr so'rab chiqdingiz. Gapirib qo'ygan gapingizga o'zingizga. To'g'ri gapda. Musulmonlar diniy idorasida ishlardingiz, u yerdan quvuldingiz. Sababini o'zingizlar bilasizlar. Biz hozir unga o'tmaymiz. Inson demak xato qilguvchi bo'lar ekan. Siz ham, men ham hammamiz xato qilamiz ekan. Lekin bu xatoni ko'rib turib yana sherga bosish u noto'g'ri narsa deb bilaman. Qanday? Sizni suhbatlaringizda kim bilan suhbat qilsangiz, hali aytib o'tib ketganimdek, siz ash suhbatdoshingizni ojizligidan foydalanib qolasiz, bilmasligidan. Keyin auditoriyangizga mana deb holatini ko'rsatasiz. Bu psixologiya, odam psixologiyasi, mana tushunmaganlarga oddiy tushuntirib ketaman. Mana 10 ta odam buni eshitganmisizlar yo'qmi? Bitta odamda 10 ta do'st bittasini tanlab olib, har safar ko'rishganda, bir ish qilganda, "Sen ahmoqsan, nima qilyapsan?" deyorsa, boring 10 kunmi, bir oy haligini fikri o'zgarishni boshlaydi to'g'ri odam. Rostdan ham mana shunaqami, hammasi gapiryapti ekan deb. Bu odam psixologiyasi bo'ladi. Abror domla shuni yaxshi o'rgangan. Odam psixologiyasini qayoqqa burish, qanaqa qilib chiroyli aytayapmanmi, bitta chiqishni boshlasa, so'z boshini umuman boshqa narsadan boshlaydi. Olib kelib turib o'rtasida o'zini aynan nima holatda ko'rsatmoqchiligini asherda misol tariqasida o'tkazadi. Keyin o'zidan qo'shimcha qilib turib, chiroyli qilib turib, diniy shu yerga diniy bitta nimani o'rtaga oyatda yo bo'lmasam hadis sharif, hadis quddus shuni qo'yadi. Bo'ldi. Abror Muxtor Aliyni kuzatuvchilari domla aytayapti-ku deydi. Mana shunaqa ekanda deydi. Endi hammasi ham emas. Bu odam psixologiyasi bo'ladi. Endi Abror Muxtor Ali nimaga oddiy ichki ishlar xodimlari, mana aytganimdek, ular respublika bo'yicha 50 ming va 60 mingta ichki ishlar xodimi bor.
O'zini boshlig'ini gapiga kirib qo'yib, shu tadbirda uyushtirishdi. Tadbirda noto'g'ri qilganini orqasidan o'zi haydalish kerak edi. Chunki tadbirni to'g'ri qilish kerak. Ras boshladingmi, oxiriga yetishi kerak edi, qanaqa qilib bo'lsa ham. Yo'q, bular oxiriga yeta olmagan. Shuni orqasidan bo'lyapti. Hukumatning bu yerga nima aloqasi bor? Ichki ishlar vazirining nima aloqasi? To'g'ri, bitta aloqasi bor. Bularda vaqtida o'zlarini shaxsiy xavfsizlik tarkibi shu yerdan bilib turib, shularni lavozimidan olvormagan, shular bilan tarbiyaviy soat o'tkazib yubormagan. Mana shunaqa ishlar qilmagan. Bizning prezidentimizni siyosatlari hozir umuman boshqa, odamlar tahqirlanishga, odamlarda zo'ravonlik ishlatishga qarshi siyosat odilona. Rostdan ham prezidentimizni olib kelayotgan siyosati odilona. Keyin yana bitta narsa, Abrorjon domla, sizga endi bu haligi oddiy tushuntiraman. Ko'p gapirasiz, bizga hujum qilishmoqchi, manaqa tartibsizliklar bo'lish. Siz to'g'risini ayting. To'g'risi ochig'ini aytasiz. Revolyutsiya bo'lish to'g'risida deb. Shuni gapirishni o'rganing. Unaqa u nariyadan olib kelib. Lekin men sizga bitta yangilik yarataman. Hali o'qiganlaringiz revolyutsiya, inqilob. Uni kelib chiqish shart-sharoitlari bo'ladi o'zini. U o'zidan o'zi kelib qolmaydi, o'zidan o'zi bo'lmaydi u inqilob. Inqilob bo'lishi oddiy narsadan boshlanadi. Boy bilan kambag'alda ajralib ketishi, o'rtadagi tafovut juda katta bo'lib ketishi, haqsizliklar kelib chiqishi, davlat fuqarolarga qaramay qo'yishi, haq feodal tuzumda endi bu yerda qonun umuman ishlamasligi juda ko'p buni faktorlari. Siz buni xuddi ashunga buryapsizda, bizda mana shunaqa qilishmoqchi. Bizda unaqa qilishmoqchi emas. Uni qayerdadir, hali chet elda siz aytyapsiz, aslida Kamol manaqa 3 ta 4 tasi. Yo'q, ular ham qila olmaydi. Buni qilish uchun butun O'zbekistonda juda qattiq kurash ketish kerak. Bizda hozir to'g'ri ko'pchilik amaldorlar o'zlaridan vallomat yasab olgan. Lekin xalq prezidentda yuritayotgan siyosatini ko'rib turibdi. Mana oddiy narsa, juda ko'p uylar qurilyapti. Mana banklarga borsangiz, oldin yo'q edi, hozir kreditlar bemalol bitta pasportga olinyapti. Oldin odamlar orzu qilardi. Uy olishni ham orzu qilardi, kredit olishni ham orzu qilardi, chet ellarga chiqishni ham. Bular ham bo'ldi. Lekin prezidentimiz siyosatini yo'q qilayotganlar bor. Ular davlat xodimlari, hokimlar, sudyalar, prokurorlar shu qo'lida amal bo'lganlar. Prezidentimiz o'tirib olib u yerda Toshkentda, mana ishda mana qilinglar desa, bu yerdagi yer, mana shu joydagilar shuni qilmayapti. Mana mahalla fuqarolar yig'ini to'g'risida. Endi hozir bu yoqqa o'tib ketsa, hali 1-2 soat, 3 soat gapirishim kerak. Bizda Abror domla tushuntirishi, odamlarda qo'rqinch uyg'otish. Men Guli Ra'no tomonda bo'lib qolsam, mana dayuslik to'g'risida. Ayniqsa chin musulmon dayus bo'lgisi kelmaydi. Abror Muxtorali aytayapti, dayus bo'ladi. Tarafini olgan, mashina olib chiqqan deyapti-da, qo'lida 100% isbot dalili yo'q. Bo'lsa aytsin, boraman men. Mana meni qo'limda dalil desin. Yo'q, odam chiqib gapiryapti, musulmon odamlarimiz, o'zimizni fuqarolarimiz, Abror domla shuni aytdi deb turib, nima desa bo'ladi, o'zlarini tortishyapti. Lekin ko'rib bilib turishibdi. Shu dayus deb turib, orqasidan bular davlat tizimiga, ichki ishlar tizimiga hujum qilyapti, deyapti. Boshlanishi boshqa yerdan keldi. Boshlandi. Kirish so'zi hindistonlik shayxdan boshlandi. Keyin petitsiyachilarga o'tdik. Keyin Guli Ra'noni misol qildik.
keyin dayuschilarni qildik, keyin hammaga sog' salomat bo'linglar, tinch bo'linglar, men qo'limdan, lekin bu meni fikrim deyapti. Ajoyib ekansan, g'alati odam ekansiz, xafa bo'lmang Abrorjondan. Sizni fikringiz bilan biz O'zbekistonda 38 million, 36 million aholi bor. Sizni fikringiz balki bu noto'g'ri fikrdir. Noto'g'ri fikrga olib kelib qo'yib, bemalol yuraverasizmi yana? Ja bo'lsa bo'pti deb. Yo'q. Endi o'sha aytganimdek, hali blogerlar to'g'risida gapirganingizga, siz haqiqiy blogerlar bilan hali bir jangga kirishganingiz yo'q. O'zingizni ehtiyot qiling. Sababki, agar blogerlar rostdan birlashib, kellar shu Abror domlaning bir ta'zirini berib qo'yaylik, rostdan haqiqatni yuzaga chiqarib yuboraylik. Nimaga bunaqa bo'lyapti deb turib, endi u bir kunda bo'ladigan narsa emas. Bir oy ketar, bir yil ketar. Sabr toqat qilib, sekin-sekin kompromatlarda, lekin 100% aniq dalillar bilan yig'ib kelib turib, ommaga har kuni keyin bittadan chiqarish qilib turib, bittadan materialni beradigan bo'lsa, obro'yingizdan bilmayman, qanchasi qolar ekan. Hali Shuhrat Musayevga aytdingiz, kerak bo'lsa beraman deb. Keyin Shuhrat Musayevga yugurib borishingizga to'g'ri keladi. Ukajon, iltimos, bitta ofisda o'tirardik. Endi obro'yingdan berib turmasang, bo'lmaydi-ki, o'tib olasiz. Siz hazillashmang. Ommaviy axborot vositalarida juda ko'p aqlli, keng fikrlaydigan odamlar bor. Yaxshi tushunib oling gapimni. O'zingizga o'zingiz dushman tilab olmang. Men siz to'g'risi ko'rmaganman ham, bilmayman mana chiqishlaringizdan ko'rib. Lekin kim u bo'lsa haqorat qilib ketaveraman demang. Chunki sizga emas. Sekin o'ylanib, bosayotgan qadamingizni o'ylab bosing. Indamay toat ibodatingizni qilib, shu jannatdan jannatga oshiq bo'lsangiz, shu jannatga shu yo'lda ketavering. Bo'ldi, nima qilasiz? Hali aybi tasdiqlanmagan insonni aybdor qilib, uni davlatga hujum qilyapti deb. Sizga chiqayotgandan maqsad nimaga oddiy narsani shunday hukumatga qaratib qo'yapsiz? Strelочныйmisiz siz? Oddiy aytganda. O'chi bu ishlarda qilmang, to'xtating iltimos. O'zingizga tilab olasiz, haligi bo'ladi-yu, yetib kelasiz. Unaqa bo'lmaydi. Musulmon odam bunaqa narsalardan iloji boricha o'zini tiyadi. Az hamyurtlar emotsiyaga berib gapirib yuborgan bo'lsam, avvalo barchangizdan uzr so'rayman. Lekin bo'layotgan ishlar o'zi hayotimizda hali nima desa bo'ladi? Hamma yo'q qiziqchilarga to'lib ketyapti. To'g'risida ko'rib turibsizlar, bilib turibsizlar hamma narsa. Lekin nima desa bo'ladi? Shu yerda yana bir narsa qolib ketdi. Bir narsani gapirib qo'yay. Shunchalik fahsh va zinoga qarshi ekansan, Abrorjon, massajxonalarga boring, saunalarga boring, fohishaxonalarni ko'ryapsiz. Ko'rsating, blogersiz. Mana bu yerda fahsh bo'lyapti. Mana 10 tasi bu yerda. Oson, uni qiyin joyi ham yo'q. Telefonlari ham bor. Shunday hozir yozsangiz, shunchasi tashlab beradi. Mana joyda adreslari bilan tashlab beradi. Gruppa topib olasiz. Fahsh ishlarni olib chiqish kerak bo'lsa. Shunda sizga yana bitta shunda savol keladi. Ichki ishlar xodimlari nimaga manolarda ushamayapsizlar? Hali chiqib qoladi yana bittasi, informatsiya kerakligi uchun ushab turib. Menga qara, hozir 21-asr. Hamma yoqda kameralar bor. Telefonlar, xohlagan narsani, xohlagan tangani topib olishadi. Eng qizig'i Abrorjon domla aytayaptiki, deyapti, men deyapti, Telegramda yozishganlari to'g'risida ma'lumotlar bor. Meni IT bo'yicha shunaqa ukalarim bor. Abrorjon domla,
birovni shaxsiy telegramiga kirishingiz mumkin emas. U qonun bo'yicha taqiqlangan. U sud ruxsat beradi. Esingizdan chiqarmang. Ikki gapiringizni birida o'zingiz o'zingiz sotib ham qo'yaverasiz. Jinoyat bo'lgan to'g'risida xabar ham bermay qo'yaverasiz. Kimdir jinoyat qilgan to'g'risida. Agar dalil kerak bo'lsa, so'raysiz, men ashuni ham aytib beraman sizga. Mana bu yerda o'zingiz aytdingiz. Men sizni tilingizdan tortganim yo'q edi. Butun xalq biladi buni. Shuning uchun birovlarni telegramiga kiraman. Meni qanaqadir ukaxonlarim bor demang. U ukaxonlaringizni ham birga olib kirib ketib qolmang keyin. Nimaga sudda sanksiyasi sizlar birovlarni nimalarni tiklashdi? Qonun bor bu o'rtada. Siz qonundan chiqmasangiz kerak. Bilmayman, yana kimdir sizga bo'ldi, sen harakat qilaverdi. Men topaman hali yozishmalarimni deyapsiz. Oldin bir sudga kelib turib, suddan so'rab oling. Mana shunaqa qilsam bo'ladimi? Bo'lmaydimi? Birovlarning shaxsiy hayotiga burnimni tiqaymi, tiqmaymi? Burnimni kesishib olmasmikin keyin? Noto'g'ri qilib qo'ysam deb inson o'ylanadi. Mana shunaqada hayot. Aziz hamyurtlar, hammangizdan agar noto'g'ri gapirib qo'ygan bo'lsam, uzr so'rayman. Nimaga? Biz ham oddiy bandamiz, lekin qo'limdan kelgancha harakat qildim. Sababki O'zbekistonda qonun ustuvor jazo muqarrar bo'lishi kerak. Masalan, bittasini tahqirlab qo'ysa, sud uni jinoyat emas deb topsa, keyingisini ham qilish mumkin ekan degan narsaga tushiladi. O'zi shuncha ham amaldorlik, vallomatlar qilayotgani yetadi. Xalqqa quloq solmayapti. Ko'p paytda quloq solmayapti. Yurishibdi. Ariza yillar o'tib ketyapti. Juda ko'p unaqa holatlar. Shuning uchun eng bizni qiladigan ishimiz birdamlik. Qanday birdamlik? Bir-birimizga iloji boricha qattiq gapirmaylik, yomon gapirmaylik. Nimaga? Vaqt qisqa. Hamma ham o'tadi, ketadi. Biz farzandlarimiz tarbiyasi bilan shug'ullanaylik. Ko'proq, rostdan ham ko'proq qo'ni-qo'shni bilan munosabatlarda, aka-ukalarimiz bilan, qarindosh urug'larimiz bilan munosabatlarimizni ko'proq, iliqroq qilishimiz kerak. Qo'limizdan kelgancha yordam berishimiz kerak bir-birimizga. Chunki hayot og'ir. Oldingidek emas, hozir yoshlar ham juda ko'p yoshlar asabiy, juda ko'p yoshlar kasallik ham yosharib ketdi. Ko'p kasallik, mana sahar, rak, boshqa kasalliklar yosharib ketdi. Kecha yurgan oldimizdagi odam bugun yo'q bo'lyapti. Shuning uchun bir-birimizni qadrlaylik. Qachon o'zbek xalqi bir-birini qo'llab-quvvatlasa, bir-birini tushunishga harakat qilsa, biz ravnaq topamiz. Davlatimiz ravnaq topadi. Biz qo'limizdan kelgancha bizdan keyingi zurriyotlarimizga chiroyli, nima desa bo'ladi, huquqiy asosda gullab yashnagan vatan qoldirishimiz kerak. Bu bitta meni tilagim emas. Juda ko'pchilik prezidentning o'zining ham tilagi xuddi shunaqa. Orqamdan go'zal vatan qolsin deb harakat qilyapti. Lekin shu bilan birga haqiqatni gapirishni o'rganishimiz kerak. Haqiqatda qo'rqmang, chiqib biror ishni prezident o'zi aytayapti. Menga muammolarni aytib ber. Muammolarni aytgin, men ashuna asosida yordam berishga harakat qilay deyapti. Demak, biz bo'layotgan muammolarni ochiq oydin aytishimiz kerak. Lekin haqorat bilan emas. Iloji boricha madaniy, qo'ldan kelgancha, nima desa bo'ladi, chiroyli qilib tushuntira oladigan qilib shu o'zimizni takliflarimizni berishimiz kerak.
Ha bo'pti, mayerda buzishyapti ekan, menga nima deyishimiz kerak emas. Ruslarda bor edi. Bitta ibora hali ham bor. Moya xata с краю deb. Hatta o'rtada uylar yonsa nima, meni uyim o chekkada joylashgani degan. Bir-birimizni qo'llab-quvvatlashni o'rganaylik. Bir-birimizga assalomu alaykum va alaykum assalom deb chiroyli gapirishimizni o'rganaylik. Endi shu munosabat bilan shu video murojaatimni bir ajoyib misralar bor. Shular bilan yakunlamoqchiman. Eshitdinglar, sizlar ham eshitgansizlar, ko'rgansizlar, lekin bu juda menga doim ta'sir qiladigan narsa. Bir qo'limda Qur'on, bir qo'limda jon, ba'zida halolman, ba'zida harom. Feruza gumbazli osmon ostida, na chin musulmonman, na kofir tamom. Barchaga sihat, salomatlik, tinchlik, omonlik tilayman. Doim bir-birimizni qo'llaylik. Allohga omonat bo'linglar.